Mehnat migrantlari O'zbekiston daromadlari hisobiga profitsitni ta'minlab berishdi. 1,5 yillik natijalarga ko'ra joriy operatsiyalar hisob tanqisligi 1.1 milliard dollarni tashkil etdi. Bu haqda Markaziy bank hisobotida aytildi. Amaldagi operatsiyalar hisobi mamlakatga pullarning turli tushumini aks ettiradi. Tovarlar va xizmatlar eksportidan, investitsiyalar hamda boshqa manbalardan. Sabab O'zbekiston 2-chi choragida oltin narxi past bo'lgani uchun uning sotuv hajmi keskin pasayganligi tufayli import eksportdan ancha ko'payib ketdi. Misol uchun 1-chi chorakda mamlakat 30 tonna oltin sotgan bo'lsa, 2-chi chorakda atiga 6.6 tonna oltin sotdi. Shu bilan birga import hajmi kamaymadi. Birlamchi va ikkilamchi daromadlar shaklidagi tushumlar o'sishi esa savdo balansida paydo bo'lgan taqchillik o'rnini qoplash uchun yetarli bo'lmadi. Birlamchi daromadlar hisobi bo'yicha savdo mehnat migrantlari hisobidan 1.4 milliard dollar miqdordagi ijobiy ko'rsatkichda baholanadi. Yilning 1-chi yarmida ularning daromadlar miqdori 3.8 milliard dollarga baholangan. 2-chi chorakda migrantlar daromadining o'sishi yilning issiq oylarida O'zbekistondan xorijga ishlash uchun chiquvchi fuqarolar soni ortishi bilan izohlanadi. Chet eldan pul o'tkazmalari tufayli ikkilamchi daromadlar ijobiy savdosi 552.7 million dollarga yetdi. Xorijdan jismoniy shaxslarga pul o'tkazmalari umumiy miqdorda 2.3 milliard dollarni tashkil etdi. Ulardan 1.1 milliard dollari yoki 39% o'tkazmalarga bevosita bog'liq. Olib kirilgan xorijiy valyuta miqdori 0.6 milliard dollar. Asosan pulni Rossiyadan yuborishmoqda, ya'ni 77%ini. O'zbekistonga qaysi davlatdan qancha pul yuborilgan? Xorijda o'zbekistonlik vatandoshlar tomonidan 2018 yilning 1-chi yarim yilligi, ya'ni yanvar-iyun oylarida O'zbekistonga 2.3 milliard dollar pul yuborilgan. Shu kunlarda O'zbekiston Markaziy banki shu pulning qanchasi qayerdan kelganiga aniqlik kiritdi. Shunday qilib, yarim yilda Rossiyadan 1.7 milliard dollar, Qozog'istondan 136.2 million dollar, Turkiyadan 102.6 million dollar, AQShdan 83.6 million dollar, Janubiy Koreyadan 47.1 million dollar, Isroildan 25.5 million dollar, Birlashgan Arab Amirliklaridan 15.9 million dollar, Qirg'izistondan 13.6 million dollar, Shvetsiyadan 12.7 million dollar pul yuborilgan. O'zbekiston Markaziy bankidan qo'shimcha qilishlaricha, aynan xorijdagi jismoniy shaxslarning pul o'tkazmalari 2018 yilning 1-chi yarmidagi ikkilamchi daromadlarda 552.7 million dollarlik ijobiy savdoga erishish imkonini bergan. Qozog'istonda yonib ketgan avtobus haydovchilari yo'lovchilar o'z-o'zlarini qutqarishlari mumkin edi deya ta'kidlashmoqda. Biz oynalarni urib sindirdik. Ular nega tashqariga sakramadi bizga qorong'u, deyiladi ularning ko'rsatmalarida. Qozog'istonda yonib ketgan avtobus ishi bo'yicha sud majlisida fojiada omon qolgan haydovchilar so'roqqa tutildi. Avtobus haydovchilari o'z aybini tan olishmoqda va yong'indan omon qolgan o'zbekistonliklarni qo'shimcha so'roq qilishni talab qilishmoqda, deb xabar qildi Sputnik Qozog'iston. Haydovchilardan biri Nurjan Qirg'izbayev sud va prokurorga avtobus texnik soz bo'lgani, uning buzilishiga sifatsiz solyarka sabab bo'lganligi haqida gapirib bergan. Shuningdek, haydovchi avtobus salonida 3 ta o't o'chirgich va oynalarni buzib tashqariga chiqish uchun 4 ta bolg'a bo'lganini aytgan. Yong'in boshlanganda haydovchilar nega ulardan foydalanishmadi? Men bilmayman. Ular shunday qilishlari mumkin edi, degan sudlanuvchi. O'z navbatida haydovchining sherigi Maqsad Pernekbekovning ta'kidlashicha, yo'lovchilardan biri avtosalonda plastik idishga solingan allaqanday suyuq yoqilg'ini to'kkan va shundan so'ng salon yonib ketgan. Pernekbekovning so'zlariga ko'ra, yong'in ro'y bergan vaqtda u avtobus salonida bo'lmagan va shu bois bo'lib o'tgan voqealarni yaxshi eslay olmaydi, chunki faqat kasalxonada o'ziga kelgan. Bizni Buxerga olish uchun bir avtobusni to'xtatdik. Uning 22 yo'lovchisi bor edi. Ular bizga avtobusdagi yong'inni o'chirishga yordam berishmadi. Biz o'tni o'zimiz o'chirardik. Avtobusdagilar esa joydan qimirlashmasdi. Ularning ko'z o'ngida odamlar yonib ketayotganini tomosha qilib o'tirishardi. Biz o'sha to'xtatgan avtobusimizdan o't o'chirgichlarni oldik va yo'lovchilar tashqariga sakrab chiqishlari uchun oynalarni urib sindirdik. Biz 3 yoki 4 ta oynani sindirdik. Ular nega sakrashmadi? Men bilmayman, degan o'z ko'rsatmalarida haydovchi. Haydovchining aytishicha, yonayotgan avtobusdan chiqishga muvaffaq bo'lgan 2 yo'lovchi boshqa avtobusda yashiringan va u yoqdan turib yuz berayotgan hodisani tomosha qilgan. Yong'in endi boshlangan vaqtda ular avtobusdan qochib chiqishgan. Ular salondan chiqishmadi. Bizga yong'inni o'chirishga yordam berishmadi. Ularni taklif qiling,
gapirib berishsin nega bunday qilishganini. Endi hammasida biz aybdor bo'lib qolyapmiz, deya o'z noroziligini bildirgan Pernibekov. Jabrlanuvchilar Barak Tanatovdan u yong'in vaqtida nima qilganligi haqida so'rashgan. Yong'in boshlanganda uyquda bo'lgan, chunki men ikkinchi haydovchi edim. Men ham bu yong'inda pullarimdan ayrildim. Pullarim yonib ketdi deb aytgan haydovchi. Shundan so'ng jabrlanuvchilar avtobus yo'lovchilari ro'yxati qayerdaligini so'rashgan. Bilmayman degan javobni eshitgach esa baqirib haydovchini qarg'ashga tushganlar. Biz yong'in ro'y bergan vaqtda avtobus ichida kimlar bo'lganini bilmaymiz. Ro'yxat yonib ketgan. Balki kimdir yo'lda tushib omon qolgandir. Agar ro'yxat bo'lganida bu holatga balki oydinlik kiritish mumkin bo'lardi deb aytgan jabrlanuvchilardan biri. Jabrlanuvchilar sud zalida yo'q. Ular Turkiston viloyatidalar va jarayonda Sarg'ash shahrining tuman sududan video aloqa orqali qatnashmoqda deb yozdi nashr. O'zbekistonlik fuqarolarning qarindoshlari yuz bergan hodisa bo'yicha ma'lum qilingan rasmiy versiyaga ishonmasliklarini bildirishgan. Ularning bunday deyishlariga jasadlarning yo'qligi, yopiq tobutlar, shuningdek Aktobedagi sud jarayonida tirik qolgan ikki yo'lovchining ishtirok etmayotgani asos bo'lib xizmat qilgan. Biz o'sha fojia yuz bergan joyda bo'lganmiz. Kim aybdorligi faqat Allohga ayon deb ta'kidlashgan o'zbekistonliklar. Bundan tashqari qarindoshlarning so'zlariga ko'ra halok bo'lgan o'zbekistonliklarning telefonlari haligacha ishlamoqda, ammo o'sha raqamlarga telefon qilib olmadik deb yozadi nashr. Jabrlanuvchilarning 5 nafari yonayotgan avtobus salonidan chiqishga muvaffaq bo'lganlar. Qolganlari esa tiriklay yongan. Haydovchilar Barat Tanatarov, Nurjan Qirg'izbayev va Maqsad Pernibekovlarni yong'in xavfsizligi qoidalarini hamda transport eksploatatsiyasi qoidalarini buzganlikda ayblashmoqda. Ularni 10 yilgacha qamoq jazosi kutmoqda. Migrant kanalini doimo kuzatib boring. E'tibor uchun tashakkur.